Erkak kishiga onasidan keyin eng mehribon inson bu qiz bo'ladi. Qizi bor otalar, akalar, shuni payqaysizmi? Onadan keyin eng mehribon inson bu qiz bo'ladi. Mana bo'yi yetib qo'ygan qizlar otasini kiyimiga qaragan, dazmollagan, paypog'ini yuvgan, otasini usti boshiga qaragan. Uzatsangiz, dasturxon oldida o'tirsa, bir narsani og'ziga olib yemoqchi bo'lsa, otam, onam nima yeyotgan ekan deb turib, otasiga, onasiga ilingan shu qiz bo'ladi. Qizinglardan bitta so'rab ko'ringlar, ona qizim, kaftingizni ochib Allohdan birinchi nimani so'raysiz deb bitta so'raylar, akalar. Qiz duo qilsa, birinchi otasini duo qiladi. Keyin onasini duo qiladi. Keyin boshqalarni duo qiladi. U qizni butun borlig'i, ishongani, suyangani uni otasi bo'ladi. Shuning uchun otalar, qizingizni